Bu küçükçe Lulu. U milyoner. Egesi Bildoris Lulu'ga 5 milyon dollar meros qoldirgan. To'g'risini aytsam, nima deyishni ham bilmay qoldim. Marta kuchukchaning marhum egasi Bill bilan yaqin do'st edi. U itini yaxshi ko'rardi. Vasiyatga muvofiq Lulu'ga endi Marta qaraydi va bu uchun haq ham oladi. Juda aqlli it. Marta endi 5 million dollarning hammasini kuchukcha Lulu uchun sarflaydimi? Ko'ramiz, harakat qilaman.